bulut senge kiler havasın, tulgokların bu şaştan darak, yomgır hidi kil yaptı ana. Bunu hatta siz yaptı yürek. Bilasın bir kere şeyle yaga? Haa, kim eke? Nurhan elimizde var şeyle yaga. Ha, sizge şiir bulsa buldu da. Başka ne bana bir zaman? Ama dikkatli bu ha. Ay, şu dizeyiz. Hemenem başkalarga okşap, kelin kılay diyeyim ben de. Hadi. Kelin kelsin ko'raman. O'g'lingizni qizg'onib, kelin bilan har kuni janjal qilsangiz kerak. Xuddiki men bugun kelin tushirdim-u janjal qilgandek gapirasiz, tavba. Ha. Men hech qachon kelinimga zulm qilmayman. Sizni onangizga o'xshab, o'g'lini kelinidan qizg'anadigan qaynona bo'lmayman, bolalarini tinchini buzadigan. Nima deganingiz bu? O'tgan kunlarni bir esga solib qo'y dedim-da. Hay voy. Sizga shu gap gapirish kerak-ku, shartta qochib qolish kerak. O'zingizni biling, o'zingizni onasi. Ha. Bilamiz. Mayli, o'sha kunlarga yetkazsin. Maya qara. Shunaqa de. Ovqatingiz sus. Kech qoldim. Hozir yana bir 10 daqiqa tursin, suzaman. O'zbek xonadonlarida kelinlar izzatda, qaynonalar hurmatda bo'lib umr guzaronlik qilishi bizning ibratli udumlarimizdan. Hikoyamizning qahramoni bo'lmish bu ona ham o'g'liga har kuni yaxshi qizni kelinlikka tanlashni aytishdan charchamasdi. Nihoyat shu kuni ko'ngliga tugib qo'ygan gapni aytadi. Ha, ko'nglingda bironta yaxshi ko'rgan qizing bo'lsa, menga ayt bolam, sochilikka boray. Yo'q, oyi. Ko'nglimda unaqa qiz yo'q. Nahotki, ha, ko'nglingda biron bir mo'ljallab qo'ygani yo'qmi? Oyijon, siz nima desangiz shu, qaysi qizni tanlasangiz shu. Hamma narsa sizning ixtiyoringizda. Oy bolam, mayli kuya, lekin jon bolam, men tanlagan kelin senga yoqarmikan? Axir yashaydigansan-ku. Oyijon, siz toping. Axir yomon qizni ravo ko'rmaysiz-ku o'g'lingizga. O'g'lining bu so'zini eshitgan ona ko'z ostiga olib qo'ygan qizlar uyiga sovchilikka bora boshlaydi. Qarangki, ona topgan qizga o'g'lining ham mehri tushib, tez kunda to'y boshlanib ketadi. Oradan 1-2 hafta o'tdi. Lekin kelinlar ham yangi bir xonadonga kelgandan keyin uyni sharoiti, muhitiga tushib, qaynonan tilini topib, o'rganib ketgunicha anchagina vaqt kerak. Ayniqsa hozirgi yosh qaynonalar to'g'risi kelinlarga birozgina zug'um o'tkazib, zulm o'tkazib, o'tgan kunlari esidan chiqib qolib, shunaqa vaziyatlar bo'lyapti. Mana mahallalarda qatnashamiz. Eshitsangiz, go'di millatimizga mos emas. Shunaqa kelin orzu qilganman. Hamma narsa o'zimga qolib ketdi. Bitta ishni mundoq eplab qilishni bilmaydi-ya. Chalik yashang bo'ladi bu kelinlar.
Bo'ldi qil, bo'ldi qil. Nima kerak senga yana? A ishini qilyapti-ku. A o'g'linga qarayotgan bo'lsa, ishingni qilyotgan bo'lsa, bundan ziyod nima kerak senga? Kelganda necha choylar ichsa piyolasindimi? Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum. Assalomu alaykum ayajon. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Oyi, kimingiz qani? Oshxonada xotiningiz. Gavhar. Eshikdan kirmay turib, xotinchasini so'raydi, ko'rdingizmi? Senga nima bo'ldi o'zi? A kimni so'rasa, xotinni so'raydi-da. Xotini bo'lgandan keyin so'raydi. Hey, o'g'ini men tuqqanman. Men. Senga foydasi yo'q ekan tushuntirish. Javob. Hola. Assalomu alaykum. Keldingiz? Bu nima? Senga sovg'a. Shikolad. Bu demak yoqtirgandan ekan. Rahmat. Bunaqa vaziyatda kuyovlarimiz ham birozgina bir tadbirkor bo'lib, mayli o'sha kelinlarimiz yegisi kelibdi shu narsani. Mana ko'rdik, shokolad olib keldi. Shunda bir shokoladni stol ustiga qo'yib, kelin poshaga bir chiroyli choy damlang, bir shokolad bilan choy ichaylik deganda vaziyat juda bir boshqacha tus olardi. O'tda qaynona qaynota ham pursan. Kelin ham xijolatli holatga tushib qolmasdi. Qaynona qaynotani ham ko'yni cho'kmasdi. Endi to'g'ri tushunish kerak. Endi buning uchun darrov o'g'li keliniga cho'g'inib ketgandek tushunmasdan holatni to'g'ri tushunish vaqtida qaynonalarga ham biroz qiyinroq kechadi. Ha, peshanam qursin, peshanam qursin. Hayt peshanam to'y qilaman. Challari qilaman deb qancha orzular qilgandim ha. Bir lalaga kelinga uchradim. Achakaga chakak. Kelinni qo'lidan choy ichaman, yelib yugurib xizmatimni qiladi deb o'ylagandim ha. Tushunmadim. Sen bu orzulari ko'rmadingmi? Shukr qil, shukr qil. Voy, men shukr qildim. Lekin bitta-yu bitta papalab o'stirgan o'g'lim eshikdan kirishi bilan ayolini so'rasa, nuqul unga narsalar ko'tarib kelsa, ha bu kimga alam qilmaydi-a? Shu maqsadda o'stirganmidim? Hali kelining yosh, hozir ularni o'ynab kuladigan davri. Nima qilasan unaqa noto'g'ri o'yda? Davri bo'lmay o'lsin-a? Davri bo'lmay o'lsin-a? Davri bo'lmay. Lalayib, shilpayib, bir ishni eplolmaydi hali. Mana qara. Sal yuragingni kengroq qilsang-chi. Bilmaganni o'tirib o'rgat. Asab o'ziga o'yla, o'zing ham kelin bo'lib tushganingda qanday eding? Esingdan chiqdimi? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ishonsiz. Turmushga chiqqanimdan keyin onam bazanda ayol bo'lganlar, lekin ish bilan bo'lib, to'g'risi osh ovqatlaguncha nima qilmaganman. Masalan, oshni zirvagini qilishi mumkin edi, guruch solishni bilmasdim. Shunda oyim rahmatli sop kevering bo'lam, qanday bo'lsa ham birta buzas, birta nima qilasiz, axir o'rganib ketasiz, sop kevering deganlar-di. Birinchi qilgan oshim bo'sh bo'lib qolgan. Endi stolga olib kelib qo'yib o'tiribman. Qanaqadir o'zimga juda ham bir xijolatlidi. Shunda qaynonam rahmatli aytganlarki, "Olinglar, ilikda yumshoqqina osh bo'pti." deb o'zlari boshlab hammani shu osh yeyishga da'vat qilganlar. Endi o'zimdan o'tgan o'zim bilaman. A keyingi safargisida suvni kamroq so'yganman, tirik bo'lib qolgan. Yana olib keldim, oshtiri, yana xijolatdaman. Shunda ham qaynonam vaziyatdan chiqarib, tirik oshingiz hazm bo'ladi. Juda bir anaqa osh bo'pti.
olinglar deb bu vaziyatdan ham chiqarib yuborganlar. Shuning uchun men faqat qaynonamni har tomonlama yaxshilik bilan eslayman. Yo'q, o'rgataman deguncha o'zimda hech narsa qolmadi-ya. Bo'ldi, qil, kelishib o'rgat. Bor. Sizga gap gapirdi nima yo'q? Gapirmadi nima? Norozi, faqat norozi bo'lib yurasan, faqat norozi bo'lasan. O'g'lim, sen ham 25 ga kirdin. Onangga ko'ngliga qara, xotiningga xafa qilma. Bir qo'lingda onang bo'lsa, bir qo'lingda ayoling bo'lsa. Tushundingmi? Bo'ldi, yur. Ha, u ayoliga bildirmasdan o'g'li bilan maslahatlashib, kerakli yo'l-yo'riqlar berib, ikki yosh o'rtasidagi mehr-muhabbatni saqlab qolishga choralar ko'rdi. Ammo har qancha urinmasin, ayolini bu yo'ldan qaytarishni uddalay ololmasdi. Sodiqjonni yaxshi bo'lib ketdimi kecha? Ha, yaxshi. Sizni ham so'rashganmish. Salomat bo'lsin. Opang ham keldilarmi? Ha, bir oyga kelib ketdi. Qanaqadir ishlari bor ekan, shoshib turgan ekanmish. Yaxshi. Rahmat qilsin. Ajoyib chiqdi. Ashotga qo'ying. Assalomu alaykum. Ya va alaykum assalom. Voy va alaykum assalom. Ke bola, yaxshi keldingmi? Yaxshi keldingmi o'g'lim? Ajon, keliningizga sovg'a olib kelgan. Agar ma'qul kelsa, berarsiz. Agar ma'qul kelmasa, o'zingizda qolaversin. Kelin poshsha. Nima bo'lgan? Oling, mana. Menga ham. Ol degandan keyin oling. Rahmat ayta. Qo'y shular indamay. Degan naqsi. O'zi qul bo'lish shunaqa ekanda. Uylangandan keyin xotinni pinchib kirib ketishar hammasi. Bo'ldi, qiling. Tushunib bo'lmaydi bu ayol zotiga, tushunib bo'lmaydi. Kelin, mazis bo'lmayapti mi? Onasi! Voy sho'ri! Uf, shu kunlar ham bormida. Hech narsani eplamadim, eplamadim bu kelina. Voy xudoyim ey! Ey! Ammo shu narsani gapirguncha shu narsani o'zing qilsang bo'lmaydimi? Ha? Og'ir oyoq bo'lgan paytlaring esingdan chiqdimi? Bir rahming kelsin kelinga. Voy. Og'ir oyoq bo'lgan paytlarimda ham hamma ishni o'zim yelib yo'q qilganman.
Ay canım kaymanı köngüllere gel. Hizmetleri de boyama. Kıydaplı yapsan mı hala? Lan? Sen yüreğin yok olmazsan lan. Bak hareketin ya. Bak kes. Ha? Yol bozu? Keçen kendini yok. Olsa bir genek yansı ya. Öşünge şakar kuru gibi. Ha doğru. Kelinga ruxsat bergan. Kelinga ruxsat bergan. Lekin sen qayerga ketyapsan ertalabda? Nimalar deyapsiz oyi? A keldingizni men olib bormasam, a kim olib boradi unda? Ha o'zlari nima? Borib kela olmas ekanlar. Oyi. Buni bilasizmi qanday tushunish kerak? Bir xil qaynonalar o'g'li bilan kelinini birga yurib, biror bir joylarga borib, masalan, yo ko'ngilochar joylar bo'lsin, yo bir doktorxona, yo bir boshqa joylarda birga yetaklashib yurishiga qanaqadir bir salbiy qarashadi. Bilmadim endi, har kimning fikrlash doirasi har xil. Mani, masalan, o'g'lim bilan kelinim shunaqa xursandchilikda, boshqada, vaholanki vaqti kelsa men o'zim yetaman. Obor, o'tmotligi oborib aylantirib ke. Endi bu ayniqsa doktorga borganda kuyovni o'zi olib bormasa, o'g'illarimiz o'zi olib bormasa, ular og'iroyo holatda har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Ba'zi kelinlar o'zini tashlab yuborishi mumkin, yoki kamqonli holat kuzatiladi. Endi ko'plab biz mahallalarga chiqib nima qilamiz? Yo'qida ani kelinlar qaynonasi palkinga yubormayotganini gapiradi. Yoki palkinikamizni hamshiralari shu kelinlarni qaynonasi chiqarmayotganini gapiradi. Har xil vaziyatlarni ko'ramiz. I sharoitni ali muqim holatga keltirib, sixni ham, kovobni ham kuydirmasdan qaynona bilan kelinni o'rtasidagi munosabatni tiklab, albatta shularni ali hamshiralar, doktorlar ko'rigiga moslashtirishga harakat qilamiz. Voy hozir. Qo'shnijon, uydamisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Sizlarning voy meni ko'rdingizmi? Keling. Shunchalik boshingizga chiqib qolyaptimi keliningiz? Mahkamroq turing, bunaqada voy, boshingizga chiqib qoladi-ya. Hozirgi kelinda shunaqa. Kelin qolib qaynonalar xizmatda hozir. Shunaqa. Indamasiz yotaveradi, turuningdan demaysizmi? Hozirgi kelinlar zahar hammasi, ishonmayan kelinlarga. Mahkamroq turing, xo'pmi?
oyi. Oyijon. Ha. Ha, nima oyilaysiz? O'g'lingiz chaqirayotgandi, pastda chiqsam maylimi? Qara, marhamat. Rahmat. Juda sangraxlab qatga borishadi bular. Topkanini ko'chada ovqatlanib yeyishadi bular. Tuba qildim shunaqa ham bo'ladimi? Assalomu alaykum onajon. Nima yana siqilib o'tiribsiz onajon? Nimaga siqilmayman? A? Nimaga siqilmayman? Onajon, axir kelinning boshqorong'ligini bilasiz. A bir bo'lakgina kabob yegisi kelibdi. O'shanga olib borib keldim. Yaxshi bo'pti. Bunaqa holatda qizg'anish, masalan, o'g'lim nima yegisi kelyapti, so'ra. O'g'nasi esa yegisi kelsa darrov olib bergin, yo boshqa birorta bir joyga olib borib taomlantirgin deb aytishimiz lozim. Nimagaki mani o'zim ham boshimdan o'tgan, oyim rahmatli xuddi shu gapni aytganlar. Olib borib otga. Nima desa olib ber. Yana orasida kulib qo'yardi. Tan navaram quloqchini olib qolmasin deb. Mana shunaqa qilib vaziyatdan chiqsak, mani fikrimcha oiladagi muhit barqaror bo'ladi. Nima bo'lsa, xotiningga ilinasan, topkaningni olib kelib yedirasan. Men kimman bu yerda o'zi, a? Oyimsiz, siz oyimsiz. Lekin kelinsiz boshqaramayu, yaqinda nima bo'l, farzandli bo'lamiz. Ne uni qilaverasiz, oyi? Boshqorong'imish. Tug'ib, bir parcha go'shtligidan katta qilar ekansan-u, kimdir egalik chiqarkan. Agar uyingdagi gap ko'chaga chiqmasa, na qo'ni qo'shni, na qarindosh urug', qaynona kelin o'rtasidagi vaziyatni bilmaydi. Hammani qiyoslab bo'lmaydi. Hammani olgan kelini har xil, tarbiya topgan muhit har xil, qaynona qaynotaga bo'lgan muomala madaniyati har xil. Endi kimlarnidir ibrat qilib ko'rsatib, qaynonani gijgijlab, endi oiladagi muhitni buzvorish, mening fikrimcha yaxshi emas. Bu qo'shnichilikdan emas. Nega? Bizani avvaldan nimamiz bor? Qo'shning tinch, sen tinch. Endi oila parokanda bo'lib ketsa, qo'shnilarning ham birozgina hissasi bo'lishi ehtimoldan xoli emas. A kelini ahvolini ko'rib turibsanmi? Kelini ahvolini ko'rib turibsanmi o'zing? Nima bo'pti ahvoliga? Yana o'zim yolg'iz o'tirganimda ikkalasi xiringlashadimi? Guringlashib pishir-pichir qilib yetaklashib kirib ketadi. Nima qilsin? Nima qilsa o'ylab gapiryapsanmi? Nima sen yoniga kelib yotsinmi? Ha? Katmatda bola, o'g'ling, sen yoniga kelib yotsinmi? Men yotsin demayman. Bu ketishda o'g'limni mendan tortiveradi-yu. Mayda qara. Agar mana shu ketish bo'lsa, seni xarakterin mana shunday bo'lsa, albatta shunday bo'ladi. Men senga aytib qo'yay. Voy. Bo'ladi. Voy, astag'firlo deng. Yolg'iz o'g'limni ya. Voy, tavba qildim. Gapingizni shamol uchirsin. Kun, haftalar oylar o'tgan sayin qildan qilt qidirayotgan qaynonaning qiliqlari kelinga juda ham og'ir bota boshlab, sabri tugaydi. Oiladagi muhit izdan chiqib, oxir oqibat urush janjalga yetib boradi. Baqirmay menga. O'zingiz baqirganlar yetadi. Keldi qadidim. Ketsang ket. Yo'qol. Ketaman. Umuman qaytib kelma. Hozir iloji boricha oilalarni
ajratmasligiga, farzandli tirik yetim bo'lib qolmasligiga harakat qilib turgan paytlarida endi biz qaynonalar ham bunaqa chaqiriqlabay deb javob berishimiz kerak. Endi vaziyat shu darajaga yetkazganimizdan keyin gap so'z ko'chaga chiqadi. O'zimizni ham obro'yimizga putur yetadi. Shuning uchun birozgina qaynonalar o'zimizda sabr matonat bilan shu kelinlarimizni shu uyga moslashtirib, kelgusida farzandlarini tarbiyasiga ham kelinlarimizni sog'lig'i baribir ta'siri bo'ladi. Ularga bir sharoit yaratib berib, nima desamkin, baxtli saodatli hayot kechirishida asosan bizani rolimiz katta. Shuning uchun ularga bir o'zimiz o'tgan kunlarimizni eslab, o'zimizni qo'lga olib, sabr-matonat bilan ular tom moslashib ketguncha bolam botam qilib yo'l yo'rog'imizga solish o'zimizning qo'limizda. Qissadan hissa shuki, inson to umrining oxirigacha adashishlardan xoli emas. Ammo ana shu xatolardan to'g'ri xulosa chiqarib, yaxshilikka yuz berishga o'zida kuch topa olishni, afsuski, hamma ham o'z vaqtida tushunib yetavermaydi.